Salom barchaga, hozir sizlar bilan ushbu effekt, ya'ni kamera effekt haqida ko'rib o'tamiz. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda. Ana endi ushbu effekt qanaqa amalga oshirilganligi haqida siz bilan gaplashamiz. Ya'ni bu kamera effekt hisoblanadi. Ya'ni baska yoki biror bir harakatga nisbatan xuddi kamera bitta titragandagi effekt. Bu qanaqa amalga oshiriladi? Hop, barcha bunday effektlarni o'chiramiz. Sizlar bilan boshqatdan amalga oshiramiz. Buning uchun buni o'chiramiz. Ya'ni endi biz bu yerdan new itemga kiramiz va bitta adjustment layer hosil qilamiz. Okay. Adjustment layerni birinchi qaysi joyda qo'llamoqchi bo'lsak, o'sha yerga to'g'rilab qo'yib olsak bo'ladi. Misol uchun masjidga qo'yadigan bo'lsak, taxminan masshtab yordamida timeline'ni yaqinlashtirib olamiz. Klaviaturadan strelkalar, chap va o'ng strelkalar orqali bitta o'ngga FPS yuramiz. Bitta, ikkita misol uchun bitta FPS yuramiz va crop toolni olib kesib ketaveramiz. Bitta, yana bitta yuramiz, yana bitta kesamiz, yuramiz, kesamiz. Shunaqa 5 ta bo'lay kerak bizga. Xo'p, mana kesib oldik. Bu adjustment layer o'chirib tashlaymiz va oradan через 1 bo'lish uchun yana bitta adjustment layerlarni o'chirib tashlaymiz. Mana bizga kerakli bo'lgan mana adjustment layerlarni hosil qilib oldik. Endi effects bo'limiga kirib direction blur beramiz. Xo'p, direction blur. Hop, adjustment layer tanlaymiz. Bu yerdan 30 ga qo'yamiz. Mana 30 ga qo'yganimda xuddi shunaqa effekt hosil bo'ladi. Hozir men bo'laklarga bo'lib keyin nima qildim? Sizlar adjustment layerni anaqa qirqmasdan turib ham ushbu direction blur birinchi adjustment layerga berib turib, keyin anaqa 3 ta bo'lakga bo'lsanglar ham bo'ladi. Misol mana keyingilariga ham berib qo'yaman ushbu effektni. Bo'ldi, mana masala hal. Endi ritmdan shu to'g'ri keladigan joyini topib olish kerak bo'ladi bizga audiodan. Xo'p, qayerga to'g'ri kelyapti? Mana shu yerda ekan, birinchi uradigan basi. Bu yoqqa joylashtirib olamiz. Xo'p, undan keyingisini aniqlaymiz. Xo'p, buni sal pastroq qo'ymasam. Buni kopiya qilamiz. Kopiya qilish uchun buni belgilab alt yordamida altda bosib turib anaqa mishkada oladigan bo'lsak, bizga kopiya qilib beradi. Bitta duk qilgan joy bor ekan, unga bitta anaqasini olsa yetadi. Yana bu yerga yana bitta uchtaligini belgilaymiz va bu yerga ham kopiya qilamiz yana. Yana bitta basli joyi bor ekan mana. Mana shu tartibda amalga oshirib ketaveramiz. Endi mana OTAJONga kiramiz, qaytib ko'tarib qo'yamiz va o'sha bas berilgan joylarni ko'ramiz. Ushbu kamera effekti xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. Qat'iy effekt qo'yish kerak bo'lsa, shunaqa kopiya qilib qo'yib ketaverasizlar. Eng oson va sodda yo'li hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat, charchamanglar. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.